Jizzax viloyati Do'stlik tumani sanoatchilar mahallasi O'zgarish ko'chasi 5-chi uyda yashayman. Meni murojaatim hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovichga. Shu haqdakim men O'zbekiston Respublikasi prezidenti 2019 yil 24 oktyabr PQ 4498 sonli qarori ijrosi ta'minlash maqsadida har bir oila tadbirkor dasturida asosida 19 yil mikrokredit bank Do'stlik tuman filialidan asalarchilik rivojlantirish maqsadida 15 million kredit olib oilaviy tadbirkorligimni boshlaganman. Mana shu asalarimni rivojlantirganman. Mana 2022 yil 41'tega yetkizgandim. 10'ta asalari olgandim 2019 yil kreditga. 41'tega yetkizgandim. O'tgan yili 41'ta asalardan 360 kilo asal olganman. Mana bu yil mana shu asalarlarim bahordan qirilib boshladi. Sababi, buning sababi Sangzer Textil Cluster mana shu yog' ishlab chiqarish zavodini 11 mart kuni ishga tushirganligi. Bundan chiqayotgan oqova zaharli suvdan asalarilar ichib zaharlanib qirilib ketayotganligi. Men bu to'g'risida tuman prokuraturasiga, viloyat prokuroriga, Ergash Xo'jayevga murojaat qilganman. Ekologiyaga murojaat qilganman. Ekologiya xodimlari kelib buni o'rganishdi. Lekin bu Sangzer Textil Cluster'da egasi Bozor Diyor Operovich u puli ko'p odam ekan. Bu hammani o'sha qonunim Bozor Diyorga ishlar ekan. Ekologiya xodimlaridan meni e'tirozim yo'q. Ular bu bechoralar ham o'zlaridan yuqori turuvchi tashkilotlarni majburiy ko'rsatma beryapti. Asalarini o'zi aybdor deb. Ularga meni e'tirozim yo'q. Ular o'zini ishdan ayrilib qolmasligi uchun yolg'on ma'lumotlar yozib berishga majbur bo'lgan. Uni ko'zidan ko'rinib turibdi ularni qiladigan ishidan ham ko'rinib turibdi. Agar bunday deb asalariga xulosa bermasdi ular. Asalarilarga deyapti mana. Gul yetishmayapti deyapti. Shaharda ichida joylashganligi uchun asalari qirilib ketyapti deb mana xulosa beryapti ekologiya xodimlari. Ular majbur qilinayotgani shundan ham bilinib turibdi. Men hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovichdan iltimos qilardim. Bu mana bu oyog'i yerdan uzilib ketgan bu Bozor Diyor boyvachchani shu mana moy zavodini shaharni o'rtasiga qurib qo'ymasdan buni boshqa joyga ko'chirishini. Bundan bizni mahallamiz, mahalla ahlimiz aziyat chekyapti va meni mana shu oilaviy tadbirkorligim yo'q bo'lib ketyapti. Buni oilaviy daromadimiz ham yo'qolyapti. Biz dalolatnoma bilan mahalladan mana xulosasi bor. Dalolatnomasi 31 may 23 yil. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Buni bu Sangzer Textil Cluster'ga berganmiz. Dalolatnoma bilan murojaat qilganmiz. Lekin bular hech qaysi bizni murojaatimizni javobsiz qoldiryapti. Tuman prokuraturasi ham bironta bir javob bermagan emas. Yana eng qiziq joyi Sangzer Textil Cluster yog' ishlab chiqarish zavodini 11 mart kunidan ish faoliyatini boshlagan bo'lsa, mana shu hozir bugun 8 iyul shungacha hali soliqdan o'tgan emas bu. Bu degani bu misol keltirib aytaman, bu Diyor boyvachcha mashinani olyapti degan dokumentsiz hech qanaqa dokument qilmay yo'lda haydab ketyapti. Yo'lda uni bironcha qonun himoyachisi yo prokuror yo adliya yo UD chiqib tekshirmayapti uni. Bu dokument qildingmi? Yo'qmi deb. Soliq to'lamay mana 5 oydan beri faoliyat yurg'izib yotdi. Shanba bozor kunlari ham ishlayapti. 24 soat ishlayapti. Tuman prokurorining yordamchisi Davronga murojaat qilsak, u 1-2 soat xalosda aylantiryapti. Men odam qo'yganman nazoratda deydi. Buni chigiti mitalab ketgan, hamma joyda mita bosib ketdi. U mitani ham o'zimizga og'diryapti. Uylaring zahka, shu uchun mita chiqqan deb.
ay ikinci etajdan zak yok ki bu yerde bitta qaydan chiqadi. Qisqasi hamma ekologiya ham qonun ham bu Duyorboy uchun ishlayapti. Bizni hech kim so'rayotgani yo'q. Yolg'on ma'lumotlar, yolg'on soxta hujjatlar tayyorlanyapti o'rtoq prezident. Bizi murojaatimiz meni shaxsan oilaviy murojaatim shu. Sizdan bir yordam bir yordam so'rab murojaat qilyapman o'rtoq prezident, hurmatli prezidentimiz. Bu klasterlarni tiyib qo'ymasa prezidentlikka saylovga borishda ham hojat yo'q. Men erta saylovga ham bormoqchi emasman. Nima uchun deganda bu qonun ishlamasa, qonun bo'lib boylar uchun ishlamasa, qonun faqat biz uchun ishlasa, bizga qarshi ishlasa boylarni himoya qilib, bu qonunni bizga kerak yo'q. Shuning uchun men prezident sayloviga ham qatnashmayman. Meni oilam oilaviy qatnashmaymiz. Shunday. Sizdan bir ijobiy xabar kutib qolaman. Men bir oddiy fuqaroyizman, o'rtoq prezident. Oldindan rahmat sizga.